Barchangiz gelenler, assalomu alaykum. Sizler bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetkerbek. Aziz obunachilar, sizler bilan 7-aprel sanasi, yakshanba tongida Buxoro avtomobil bozorida ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun mana Buxoro avtomobil bozorining erta tong sahardan ko'rinishi va barchalaringizni kirib kelayotgan Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Ramazon hayiti bilan tabriklaymiz. Bugun qo'ldan kelgancha xudo xolasa avtomobil bozordan siyomka jarayonlarini qilishga harakat qilamiz qo'ldan kelguncha va hafta davomiga 2-3 tadan videolarni qo'yib boramiz. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishdik. Hammalaringizga nasib urzaylasin deb qolamiz. Videolarimizni o'tkarmasdan ko'rsangizlar, xudo xolasa qidirgan avtomashinalaringizni topasiz degan umiddaman. Buna erta tong sahardan ko'rinishi. Xudo xolasa bugun narxlar ancha arzonlaydi degan umiddamiz. O'zi narxlar arzonlagan. Yanada arzonlaydi degan umiddamiz. Ko'rasizlar, nasib bo'lsa foydali, manfaatli videorolik bo'ladi degan umiddaman. Taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Qani videoga marhamat. Fortuna Business mikromoliya tashkilotidan yangilik. Endilikda har bir jismoniy shaxs 4 yil muddatga 300 million so'mgacha naqd pul olishi mumkin. Garov ta'minoti, avtomobil, hujjatlar 3 soat ichida rasmiylashtiriladi va naqd pul qo'lingizga tegadi. Telefon 55 kodi bilan 303-40-00, 95 kodi bilan 420-40-00. Manzil: Buxoro shahri, Islom Karimov shoh ko'chasi, 328-uy. Mo'ljal: Suv sport saroyi yonida. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni bir soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doim kidik promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Xo'y, mana aziz obunachilar, sizlarga yakshanba kun 7-aprel sanasi Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti Gentra qatoridan ko'rsatishga boshladik. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan Gentra avtomashinamiz. Xo'y, avtomashinamizning motor holatlariga e'tibor beramiz. Holatlari ideal, konditsioner, ekonomayzer, rullar, gidravlika, ABS-lari bor. Yoqilg'i benzin. Assalomu alaykum. Aga, yaxshimisiz? Diskga euro, balonlar holatlari zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lganmi deyman aka? Bo'lmagan, ha? O'ynala knopkada pozitsiya 1. Chixol kiyizilmagan. Sigena bagrev, korobka mexanika, audio sistemalar bor. Avtomashinamiz mana salon qismlari. Avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Dam qilat balon qilib zapaskala tushgan orqa yuk xonamiz ham holati zo'r. Zo'r holatda. Xo'p, aka, yili 2015. Yurgan yo'li? Yurgani 115 ta. 115 000 km. Kraskalarichi? Sponsoradno, hammasi. Kraska sponsoradno. Pulini nechta so'rayapsiz endi buni? Pulini oxiri 8.5 bo'lsa beramiz. Oxiri 8.5 ga nasibsa berib yuboramiz, xudo xolasa. Kamchiligi yo'q mashinada. Shofir kerak. Aha, prosta shofir kerak. Telefon nomeringizni ayting. 90-lik 612 65-55. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Ideal holatdagi Gentra avtomashinamiz. Xo'y, mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 1.8 motor rullar, gidravlik, ABS, 3-inch pokoleniya metan gaz konditsionerlari bilan birgalikda. Diskasi Euro diska, balonlari holati joy. Shuma izolyatsiya bo'lgan, ha? O'ynalarimiz knopkada chuqur kiydirilgan. Men olib tashlangan korobka mexanika audio sistemalar bor. Xo'p. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi Lacetti. Metan gaz. Xo'p, yili 2000. 8. Yurgani? 2 kuruk. Kraskasi chi? İşte eşikte kraskası var. Pulun hiç biliyor musun? 6.5 milyon dolar. Söyleyelim. Kemeter verirler. Nasıl olsa. Telefon numar? 97'lik. 283. 52. Kim ne makul olsa? Allah'a çıkarsın. Olas yetti. İlgilerden.
Xo'y, mana sizlarga aziz obunachilar, Buxoro avtomobil bozoridan Zavodskoy metan gazlik Gentra avtomashinamiz, Zavodskoy metan gaz. ABS bor, rullari gidravlik, konditsionerlari bor avtomashinamizda. Motoriga suv tegmagan, yog'lari yog' poq chiqmagan hech qayerdan. Diska sakatska, o'zining radnoy diskasi, balonlari yangi. Ha, qo'yilganmi to? Aha, bunga Hero diska bo'ladi. O'ynala knopkada. Xo'sh. Chol kiydirilgan, polik tashalgan, sidena bagrev, korobka mexanika, audio sistema bor. Shu mashinamizga mana salon qismlari. Shu mashinamizning umumiy ko'rinishi. Ko'p metan gaz, damkrat, balon kluch. İki tomoniga vitishkasi bor, zavodskoy metan gaz balonda. Mana. Ezgizdolik tadbirkor bo'ladi. Konkret tadbirkorlik. Xo'p, yili 2000. Mana mana beraman. Yili 2000. 21. 21 ga 22. 21 ga 22. Yurgani 35 ta. 35 ming ta. Kraskasichi. Kraskasi tozami? Toza. Pulni nech bildingiz? Pulni nech bildingiz? 12 deymiz, kelishib beramiz. 12 ming aytilishi, yana nasib bo'lsa kamaytirib beramiz. Xo'p, avtokreditga chiqsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 448. 448. 88. 88. 58. 58. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Kraska emas. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti 13 mi? 1.6 avtomat. Egalaridan 1.6 avtomat, konditsioner, rullar, gidravlik, ABS-lar bor. Xo'p, yoqilg'i benzin, ha, to'g'ri? Benzinda. Diska, saka, diska, balonlari absolyutni yangi. Shumka bo'lgan, luklari bor, bo'ynala knopkada, chuqur kiydirilgan, korobka avtomat, audio sistemalari bor. Краска тоза. Ага. Хуп. Мана машинамызны умуми көрүнүшү. Дамкратлары үк хоналы, улар зор халатта. Хуп, ошончаны мана бу тамондан көрүнүшү. Хуп, ака, жылы 2013. Yurgani neç kilometr? Yurgan, yurgan 90 mingta. Kraskasichi 91 mingta. Bitta krelga zang bo'ladi. Ha, zang ko'targan joylar olingan. Pulni nech ming so'rayapsizlar? 9000. 9000 so'ralishi kamaytirib beriladi nasib bo'lsa. Qaysi tumanni mashina? G'ijzon tumanni mashinasi. Xo'p, 9000 dan tushirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 799 9787. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, egalaridan mana sizlarga Gentra avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p. Gentra. Mana avtomashinamiz motor holatlari, rullari, gidravlik, ABS-lari bor, 3-chi pokoleniya metan konditsionerlari bor. To'qay sumani mashina? Qaragil tumani mashinasi diski yevro, balonlari holati o'rtacha. Shunga bo'lmagan, o'ynalarimiz knopkada, chuqur kiydirilgan, korobka mexanika, audio sistemalar bor. 7 deb pollik tashalgan. Agar jo'lar bitta shuni esa ham qilib ola. Avtomashinamizni umumiy ko'rinishi, zadni vid kamera, metan gaz. Damkratlari orqa yuqonlar zapasga tushgan. Xo'p, zadni vid kamerasigacha bor. Xo'p, avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Xo'p, to'g'ri yili 2000? 18. 18, yurgani? 140 mingta. Kraskasichi? Kraska yo'q. Pulni nech ming so'rayapsiz buni? 10.5 ming dollar so'ralish narxi, nasib bo'lsa kamaytirib beriladi. Xo'p. Telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik 732. 732. 1676. 1676. Avtokreditga ham chiqarsa bo'ladi. Bo'ladi. Aka yaxshi ishlar. Ye.
Siz aşpaqlarsizlar. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga oq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatib o'tamiz. Idealni holatdagi Lacetti. Xo'p, hozirgi Gentra'lardan yangi Lacetti. Bu 8 motor, konditsioner, xo'p, yoqilg'i benzin, ABS bor. Rullari gidravlik. Avtomashinamizning motoriga e'tibor beramiz. Suv tegmagan. Boricha olib chiqilgan. Probeg ham ancha kam. Diska Euro, balonlar holati yangi. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalarımız knopkada. Çıxol kiydirilmagan, korobka mexanik, audio sistemala bor. Mana. Xo'p. Avtomashinani umumiy ko'rinishi. Zapaska tushmagan yangi damkrat balon kluch. Lacetti'ga kamdan kam holatda zapaskalar tushmaydi. Xo'p. To'g'ri. Yil 2012. Yurgani kammi deyman? 33000. Yurgan 33000 ta? Javob ham to'g'ri yurganiga. Kraskasiga yurganiga javob. Xo'p. Yili 12 bo'lsa, puli nech pul endi buni? 11.5. 11.5 aytilish narxi. O'tib beraman. O'tib berasiz bir nima nasib bo'lsa, ha? Xo'p, avtomashina umuman Leboy proverkadan qaytmaydi. Leboy proverkaga javob. Xullas 11.5 ming dollar aytilish narxi kamaytirib beriladi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik 977. 44. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Avtomashina ideal holatda. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga egalaridan Gentra avtomashinamiz sotiladi, oq rangdagi. Xo'p, avtomashinamizning motorlariga e'tibor beramiz. Konditsioner, rullar, gidravlika 4-inchi pakalini zo'r mexanikdan turadi. ABS-lari bor. Xo'p, avtomashinamiz sizga zero diskli balonlari yangi ideal holatda. Shunga bo'lmagan. Oynalarimiz knopkada. Chiqol kiydirilmagan. Sizning abagrev korobka mexanik audio sistemalar bor. Mana. Aka yurgan 6000 tami? Yurgani 6000 km. Avtomashinani umumiy ko'rinishi, kalpaklari, servisni kinishkalari, brezgalar, metan gaz balon, nomerlar. Zapas balon ham yangi. Xo'p, hozir egalaridan ma'lumot olamiz. Aka, 23 yurgan 6000 ta kraska toza. Toza 100% bambergacha. Metani bilan. Metani ham yangi dekabrda. Yangi. Pulini nechta so'rayapsiz? 1.5 ming so'rayman. 1.5 ga berib yuboramiz, nasib bo'lsa. Metani bilan birgalikda. Shunday. Metani ham yangi. Aha. Xo'p, yo'q mashinada. Qaysi tumanning mashina? Buxoro shahar. Buxoro shahar mashinasi. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik 475. 475 97 97 80. 80. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Avtokreditga so'raganlar bo'lsa, bo'laveradi. Imkoni bor, uni ham. Barter ham bo'ladi. Barterga. Damaslar bo'ladi, barter bo'ladi. Aha, mana. Xo'p, mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti'lar qatoridan. Xo'p, bu 8 motor avtomashinamiz. Konditsionerlari bor, rullar, gidravlika, ABS-lari bor. 3-chi pakalini metan gaz avtomashinamizning motor holatiga suv tegmagan qanay bo'lsa, xuddi shu holatda avtomashina olib chiqilgan. Diska sakadiska balonlar 4 yumshoq yangi balon. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chiqol kiydirilmagan. Korobka mexanik audio sistema pozitsiya 1. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi. Metan gazlari. Damkrat balon kluch akamiz un to'shiganlar bu bilan. Xo'p, aka yil 2000 nachi buni? 12 yurganichi? 140 mingta kraska? Yo'q. Pul nech bo'lsa so'rayapsiz endi buni? 8000 ga tushirib beramiz. Nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 88lik 282 60-60. Tanirovka ruxsati bor. Bir yil ruxsati bor ekan mana. Xo'p, mana sizlarga Gentra'dan davom etamiz ko'rsatishga. Buxoro avtomobil bozoridan Gentra avtomashinamiz.
Xo'p, stanlov suvetda. Xo'p, ikkala mazir bor, rullari gidravlik, 3-chi pakalinda metan, konditsioner bilan, biz yo'q, bu yevromi deyman, to'g'ri? Yevro. Yevro. Bizga sakaydizga 5 ming oldim, to'g'ri? 5 ming. 5 ming, balonlar holati o'rtacha. Shunga bo'lgan. O'ynala knopkada, shikola qilingan mana. Chuqur kiydirilgan, polik tashalgan, korobka mexanika monitorlarigacha bor. Avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Sheriga nimatasi bor ekanda? Xastachasi, zadni vid kamera. Metan gazimiz. Orqala shunga bo'lgan zapaska tushgan. Xo'p, to'g'ri yili 2015. Yurgan yo'li 120 ming. 120 mingta kraskasi? Toza. Toza. Pulni nech bilyapsiz? 8400 deyapmiz, yana kelishamiz. 8400 aytilish narxi. Aytilish narxi. Naqd bilan kamaytirib beramiz, nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 93 bilan. 93lik 455 455 38 58. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Lacetti'ni qorasidan so'raganlar diqqatingizga. Lacetti 1.8 konditsioner rullari gidravlik ABS 4-chi pakalini propan gaz. Diska sakatiga o'zining radnoyi balonlari holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynalar knopkada, pozitsiya 2, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika audio sistemalari. Avtomashinamizni umumiy ko'rinishi qora. Ancha narsa bor. Zadni kamerasi. Xo'p, yil necha bular? 12. Yurganchi? Yurgani 100 ming deb. Kraskasichi? Arqa bagaj nomer pastga kraskasi bu. Pulini nech bildingizlar? Aytilishi 8800 dollar aytilishi narxi yana kamaytirib beriladi, nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz 90lik 080 86 80. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Qaysi tumanning mashinasi? Buxoro Kogon tumani mashinasi. Xo'p, mana aziz obunachilar, sizlarga pachka Gentra. Assalomu alaykum. Ha. Xo'p, pachka Gentra avtomashinamiz rullari gidravlik ABS-lari bor. Yoqilg'i benzinda konditsionerlari bor. Mana. E'tibor bering, mashina yurmagan, realni mana yotgan mashina. Mana. Xo'p. Diskasi, Euro diska, balonlari, holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynalar knopkada, chuqur kiydirilmagan. Sizning avagrep korobka mexanika audio sistemasi yo'g'idan. Xo'p. Mashinamizda umumiy ko'rinishi. Kalpaklari nomerlar olib qo'yilgan. Zapasga tushib olgan. Aka necha kilometr bo'ldi yurgani? 2000 ga yaqinlashdi. 2000 ga yaqinlashdi, ha? Yili 23 mi? 23. Yurgani 2000 ga yaqin. Pulini nechmi so'rayapsiz? 13. Aytishingiz 13. Nasiga kamaytirib beramiz, ha? Telefon nomeringiz ayting. 88lik 302 00 48. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Jondor tumanining mashinasi egalaridan. Xo'p, mana aziz obunachilar, sizlarga mokr asfalt svetidagi Lacetti'dan ko'rsatamiz. 1.6 rullari gidravlika ABS-lari bor, 3-chi pokoleniya metan. 1.6 avtomat, konditsionerlarigacha bor. Diska, saka diska, balonlari holati zo'r. Shunga bo'lgan luklari ham bor. O'ynala knopkada, berlar akvaprint bo'lgan. Rullarga ham chuqur kiydirilgan. Xo'p, sidenaga chuqur kiydirilmagan, ninolim tashalmagan. Sidena nima, korobka avtomat, audio sistemalar bor. Tablo qoraytirilgan. Xullas avtomashina tayyor. Olinadi, miniladi.
Optras topla koyulgan. Metan. Damkratlar, zapaskaları düşkün. Lakin yangi holat da. Hop. Aka yili 2013 mi? 13. Yürgeni? Brizi 23 mingda. Kraskasi? Kraskasi arka kalenka zang olgan kaputushga pitochasi. Arka kalenkasi zang olingan. Pulin nech bildiyapsiz buni aka? 970 deymiz, yana gaplashlayapmiz. 9700 dollar so'ralish narxi, yana kamaytirib beramiz anas bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 844 4050. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Gentra avtomat bezluk egalaridan. Mana shu brat mashinalari. Brat qarang, mashinani kapotini ochmayapsiz, shoshmang. Aka, mana. Qara, ana. Ana. Xo'p, konditsioner, rullar, gidravlika, ABS, yoqilg'isi, benzin. Avtomat bezlukmi bu? Bezluk. O'rinmalari bor buning. Shuna abeslarni ko'rib turibmiz. Aka ko'rsating o'zlaringizni ham? Ha. Mana. Nomer ko'rmay yo'qmi? Rossiyan qayerda aka? Moskvami? Qaysi metro? Sholkovskiy metro. Sholkovskiy metrolarga, metrodagi yigitlarga salom. Imenda kim kimlarga? Imenda kimga? Zoirbek Jahon. Mana. Xo'p, diska, saka diska balonlaring yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan o'yinlar knopkada Aqua Print. Xo'p, to'g'ri bitta tushung men shuni bitta siyomga qilib bo'la. Xo'p, bezluk avtomat. Chiqol kidirilmagan. Assalomu alaykum. Sidin abagrev korobka avtomat, audio sistemalari yo'q. Mana. O'zi zavodskoy qoraytirilgan. Xo'p, avtomashinamiz umumiy ko'rinishi, orqa yukxonasini ko'tamiz. Pad nomernik, brizgaviklari, balon ключ. Zapaskaga tushmagan yangi. Shunagina salondan keyin olib qo'ygansizlar. Shuna. Ana endi sotyapsizlar. Xo'p, 23 mi bu yo 24 mi? 24 olingan. Bu 24 olingan. Yurgan necha kilometr? 0. Yurgani 0 mi? 0. 20 mi 30 mi? Ha, shuna. Shuna. Xo'p, puli necha bildiyapsizlar? 5200. Pul 15200 aytilishi. Aytilishi. Yana kamaytiramiz. Sizlar tirikchilikka emas, dehqonchilikka. Aha. Telefon nomer aytinglar. 91lik. 403 3700. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Adres 6-mi? 6-chi mikrorayon. Xo'p, mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Gentra'dan ko'rsatib o'tamiz. Gentra avtomashinamiz. 3-chi pardalini metan, konditsioner, bunlar gidravlika, ABS, motori ishlab turibdi. Diska, saka diska, balonlari, holati zo'r. Shumka bo'lmagan, oynalar knopkada, zavodskoy, Aqua Print, chiqol kiydirilgan, ninolim tashlangan. Sidini abagrev, korobka avtomat, audio sistemalari, 45 ming yurgan. Luklari bor. Xullas. Hamma narsasi boridan. Metan 90 talik pomoya. Zapaskaga tushgan damkratlari, orqa yukxonalari hammasi joy-joyiga. Igrimaki Gentra avtomat so'raganlar diqqatiga. Xo'p, aka yili 2022. 22 yili. Yurgani avtomat 45 000. Yurgani 45 000 km. Metan avtomat bo'lganlar yangi. 14100 deyapmiz, kam bor. Aytilish 14100 so'ralar, so'ralyapti. Yana narsa kamaytirib beramiz. Aka saringni orqaroq turing. Xo'p, 14100 dan tushirib beramiz. Avtokreditdan bo'ladi. Telefon nomeringiz? 88lik 292 80 00 00. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, oq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatib o'tamiz. Lacetti avtomashinamiz. Xo'p, bu 8 motor, konditsioner,
4. pakalina metan gaz rulları gidravlik. ABS'ları bor avtomashinamızın. Xo'p. Diska saka diska 15 mi to'g'ri? 15. 15 balonla yangi e'tibor beramiz. Shunga bugun luklari bor. Oynala knopkada. Chiqol kiydirilmagan, rezin tashalgan. Korobka avtomat monitorlarigacha bor avtomashinamizni. Mana. Optra stopla metan 100 talik mi to? 100 talik. 100 talik metan gaz bu. Mana orqa yuk xonalari ham zo'r ekan. Cho'tmay joy to. Bu mashincha tikka holatda. Kraskasi qanday to? Kraska kalenkada to. Kalenkada kraskasi bor. Xo'p, yili 2012. 12 yurgani? Yurgani 105 ta. 105 ming ta. Pulini nechta so'rayapsiz? Puli 8. 8800 dollar so'ralish narxi. Nasib bo'lsa naqd pul bilan kelishtirib beramiz. Xuddi shu. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik 513 287. 513 87 87. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Lacetti avtomashinamiz. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, egalaridan Dark Moon Blue Gentra avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozorida. Rullari gidravlik, 4-inchi pakalina metan. ABS yo'q. Kondisioner bor avtomashinamizga. Diska, saka diska, balonlar quvvati yangi. Balon kumxom to'g'ri? GoPro. GoPro shumka bo'lmagan. O'yinlarimiz knopkada, chiqol kiydirilgan. 7 depolik tashalgan, sidena bagri, korobka avtomat, audio sistemalari, registratorlar. Xo'p, lyuk avtomashinaga. Mana avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Zadniy vid kameralari, metan gaz balon. Xullas. Zapas qilib tushmagan yangi holatda. Dark Moon Blue Gentra. Xo'p, to'g'ri yili 23. Yurgan 23 noyabr. Yurgan necha kilometr bo'ldi endi? 6000 ta. 6000 ta bo'ldi. Xo'p, kraskasi toza. Toza. Pulini nechta deyapsiz? 15800. 15800 so'rayapsiz, kamaytirib berasiz. Kamaytirib. Avtomashinaning umuman ishi yo'q. Yo'q. Olinadi, miniladi, tamom. Telefon nomeringizni ayting. 88 88 lik 300 69 70. 69 70 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti buru 8lardan so'raganlar diqqatiga, buru 8 Lacettimiz. Mana rullar gidravlika, ABS'lari bor. 3-chi pakalina propan, konditsionerlari bor avtomashinamizda. Diska, saka diska, balonlari holati. Zo'r holatda, shuma izolyatsiya bo'lmagan, tonirovka tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. O'ynala knopkada o'zini zavodskoy mebelni akvaprintida pozitsiya 2 chiqol kiydirilmagan, nena olib tashlangan. Korobka mexanika audio sistemalarimiz bor. Xo'p, ana yonda. Orqa yukxonalarimiz propan, damkrat, xullas. Aka, yili 2000? 12. 12. Yurgan yo'li? 170. 170 ming ta. Kraskasichi? Bu polnoradnoy pitnochasi bu. Polnoradnoy pitnosi bor. Pulini nechta so'rayapsiz endi buni? Buni 7800 bo'lsa beramiz oxir. 7800 ga nasibsa baraka bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90lik 612 6555. 90lik 612 6555. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, Lacetti.